Siz tasvirda ko'rayotgan jonivorlar tabiatda bo'lgan, ammo ular insoniyatning aybi bilan qirilib ketgan deya baholanadi. Yer yuzidagi eng oxirgi filsimon toshbaqa Santa Claus orolida yashagan va 2012 yil 24-iyunda taxminan 100 yoshida vafot etgan. Ya'ni bu turdagi toshbaqalar endi tabiatda yo'q. Bunga insoniyatning nima daxli bor dersiz? Filsimon toshbaqalar dengizchilar uchun eng to'yimli oziq-ovqat mahsuloti hisoblanadi. 16-asrdan 19-asrgacha ushbu toshbaqalar kemalar oziq-ovqat omborida qimmatli konserva mahsuloti sanalgan. Dengizchilar ularni to'xtovsiz qariyb 4 asr davomida ovlashgan. Bu esa bizning asrimizga kelib o'z natijasini ko'rsatdi. Yava yo'lbarsi. Yo'lbarslarning ushbu turi nomidan ma'lumki, Yava orolida yashagan. Ularning og'irligi 140 kg tashkil etib, tanasining uzunligi 245 cm bo'lgan. 1950-yil tabiatda 20-25 ta yava yo'lbarsi borligi qayd etilgan. 1960-yildan 1972-yilgacha ularni shunday ovlashganki, yava yo'lbarsi atigi 7 ta qolgan ko'rsatilgan. 1979-yil esa ushbu jonivorlarni oxirgi marta ko'rishgan. Yava yo'lbarsi yerli xalq vakillariga turli xil qiyinchiliklar keltirib chiqargan va odamlarning oroldagi o'rmonlarda yo'qolishida ayblangan. Shu sabab ularni ayovsiz ravishda ovlashgan. Inson qo'li bilan qirib yuborilgan yana bir jonivorlar turi bu Tasmaniya bo'risi bo'lib, u Avstraliya, Yangi Gvineya va Tasmaniyada uchragan. Tasmaniya bo'risi ilk marta manbalarda 18 asrda uchraydi. 19 asr boshlarida fermerlar tomonidan ushbu jonivorlarga yoppasiga ov e'lon qilingan. Fermerlar qo'ylarining yo'qolishini bo'rilardan ko'rishgan. Ushbu jonivorlarning oxirgisi 1930-yilda o'ldirilgan.